O'rinboyevning Brentforddagi debyut o'yini qanday baholandi? Assalomu alaykum, millionlar o'yini ishqibozlari. E'tiboringiz markazida muhim yangiliklar bilan Champion kanali. Qadrdon va qadrbaland do'stlar, bu yangi kanalimizni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda muhim. Har biringizning obunangiz, izohlaringiz va bosgan likingiz tufayli biz bundan ajoyib kontentlar chiqarishimizga ilhom beradi. Shunday ekan, bizni qo'llab-quvvatlab, bu yangi kanalimizga mehmon bo'lgan barchangizga rahmat. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. O'zbek futbolchilari ham sekin-asta Yevropaning kuchli 5 lig ligalari jamoalaridan o'z o'rinlarini topmoqda. Italiyada Eldor Shomurodov boy tajriba to'plab bo'lgan va uni Yevropada yaxshi tanishadi. O'tgan yozda Fransiya chempionatiga yo'l olgan Lansdagi vakilimiz Abduqodir Husanov ham Liga 1, Yevropa Chempionlar Ligasi va Yevropa Ligasida ishtirok etib, muxlisi mutaxassislar e'tiborini qozonmoqda. Baxtiqor tarbiyalanuvchisi Muhammad Ali O'rinboyev esa qishki transferlar oynasi yopilishi arafasida Angliyaning Brentford klubiga ijaraga yuborildi. Brentfordning yoshlar jamoasidan joy olgan 18 yoshli hujumkor futbolchimizning ijara muddatidagi asosiy vazifasi angliyalik murabbiylar ishonchini qozonish hisoblanadi. Muhammad Ali Brentford B jamoasining Reading U21 futbolchilariga qarshi o'tkazilgan o'rtoqlik uchrashuvini boshlang'ich tarkibda boshladi. Brentford klubining rasmiy sayti Brentford FC sayti ushbu o'yin bo'yicha hisobotni taqdim etdi va unda o'zbek futbolchisining faol o'ynaganini alohida tilga olgan. Champion kanali mazkur uchrashuv hisobotining Muhammad Ali O'rinboyev o'yini haqidagi ma'lumotlarni o'zbekistonlik muxlislar e'tiboriga havola etadi. Yangi o'yinchi Muhammad Ali O'rinboyev ilk bor Brentford libosida maydonga tushib, qariyb 1 soat davomida maydon markazida kuchli o'yin namoyish qildi. Bellashuvda har ikki jamoa hujumkor o'yin namoyish qildi. To'pga egalik qilishga va himoya chizig'ini yorib o'tishga harakat qilishdi. Brentford gol urish uchun eng qulay vaziyatga 16 daqiqada ega bo'ldi. Chance Hedmanning burchak zarbasidan so'ng O'rinboyev yo'llagan zarba darvoza yonginasidan o'tib ketdi. Muhammad Ali O'rinboyev Brentforddagi ilk o'yinda o'ziga berilgan vaqtdan maksimal darajada unumli foydalanishga harakat qilib, jamoadoshlariga raqib darvozasining yonida qulay vaziyatlar yaratib berdi. Uning ijrosidagi jarima zarbasi va burchak to'plari ancha xavfli ko'rinish oldi. 38 daqiqada O'rinboyevning aniq pasidan keyin Ashley Hay qulay vaziyatdan foydalana olmadi. Ikkinchi vaziyatda raqib darvozaboni zarbani qaytarib qoldi. Muhammad Ali 59 daqiqada o'z o'rnini Leipzigga bo'shatib berdi. Aynan mana shu futbolchi o'yindagi hisobni ochdi. Biroq bellashuvning 88 daqiqasida hisobni tenglashtirgan Reading bahsga qo'shib berilgan daqiqalarda g'alabani ilib ketdi, deb yozadi Brentford FC sayti. Muhammad Ali O'rinboyev Paxtakorning eng iqtidorli tarbiyalanuvchilaridan hisoblanadi. Bir necha pozitsiyada o'ynay oladigan hujumkor futbolchi, O'zbekiston Superligasi, Osiyo Chempionlar Ligasi va mamlakat kubogida jami 13 ta uchrashuvda maydonga tushib, o'z hisobiga bitta gol yozdirib qo'ygan. Shuningdek, O'zbekiston U18 terma jamoasi safida 6 ta o'yinda maydonga tushib, Rossiya U21 terma jamoasi darvozasini ishg'ol qilishga muvaffaq bo'lgan. O'rinboyevning Brentford bilan ijara shartnomasi joriy yilning 30-iyuniga qadar davom etadi. Transferlarga ixtisoslashgan Transfer Market portali 18 yoshli futbolchimizni 200 ming yevroga baholagan. Qadrli futbol muxlislari, yangiliklarimiz sizlarga manzur keldimi? Agar sizga zarracha manfaatli bo'lgan bo'lsa, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib ketsangiz, bizga katta motivatsiya bergan bo'lasiz. Biz sizlar uchun ishlashdan charchamaymiz. E'tiboringiz markazda Champion kanali bo'ldi. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.